Mana do'stlar, 2700 kelishiladigan joyi bor. Xo'rosi ideal holatda turgan ipga. Aka ma'lumotlarni aytib o'tib ketaverasiz. 2017 bejiviy salon, avtomat korobka, Nexia 175 ming yurgan. 7,5 kami bor, kelishadigan joyi bor. Variant qanaqa bo'ladi aka buni? Xo'p, do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi 2004-yil 3-pakalli metan gazi bor, motor holati o'rtacha holatda turibdi do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda aka nomerlarni qoldiramiz. Bemalol qo'shqasa, xudo xolasa aka bilan baraka qilaverasizlar. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Polilar taqilgan, chexollar taqilgan, magnitofonlar bor do'stlar, buni ko'rishlaringiz mumkin. Qancha deyapsiz aka mashinaga? 25 million kami bor. Qanchalar qilib berasiz aka? Variant qanaqa bo'ladi buni? Variant naqd. Faqat naqdga ya. Do'stlar, faqat naqdga 25 million, lekin kami bor do'stlar. Qayerda mashinasi? Bayot, ikkinchi bayot. Guliston ikkinchi bayot ekan do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol akaning nomeriga telefon qilaverasiz. Telefon raqami aka. 93lik 329 09 05 raqamiga aloqa qilsa, xudo xolasa akamizni baraka qilaverasiz. Aka, charchamang. Savdoyingiz bersin, charchamang. Xo'p, do'stlar, Nexia 2 ishqibozlar uchun xudo xolasa Sonus Trambilov 3-pakalli metan gazi bor. Motor holati o'rtacha holatda turibdi. Nomerini olsak ham aka qo'yib yuboraman. Charchamayapsizmi? Mazajayapsizmi? Rahmat, tizimsiz. Xo'p, balonlarga keladigan bo'lsa, o'rtacha holatda turibdi balonlari. Salon qismiga keladigan bo'lsa, salon qismi chexollar taqilgan. Poliklar taqilgan, magnitofonlar joyida do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilaverasizlar. Qayerda mashinasi aka bu? Guliston mashinasi do'stlar. Variant qanaqa bo'ladi buni? Qancha aytyapsiz? Qanchalar qilib berasiz? Qancha? Xo'p, do'stlar, naqdga 45. Yili nechi edi? 15-yil mana do'stlar. Super konditsioner. Faqat naqdga ya? O'zingizdan keyin chiqadimi? Keyin chiqadi do'stlar. Kraskasi, kirilosi, kapotida ozgina kraskasi bor do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akamiz pastda nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlari 94lik 586 85 54 telefoniga aloqa qilsa, xudo xolasa akamiz chiroyli narxda qilib beradi. Xo'p, do'stlar, navbatdagi avtomashinlarda bitta hammasini obzorni qilib ketaveramiz. Xudo xolasa sizlarga foydali va manfaatli video bo'ladi. Xudo xolasa aka, Cobalt yili necha ekan? Necha? Yili 2019 kraska? Yengil, orqasida yengil kraskasi bor. Xudo xolasa orqa kirmagan uncha, yengil. Probeg necha? Necha? 182 ming probeg do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa ideal holatda turgan Cobalt, buni ko'raverasizlar. Balonlarga keladigan bo'lsak, 4 ta yumshoq baloni bor. Aka, qancha aytyapsiz mashinaga? 7,5 kelishiladigan joyi bor-a? Anaqasi qanday bo'ladi? Variant qanday bo'ladi? Variant qanaqa variant? Endi Faqat chiqarib beriladi. Naqdgami? Faqat naqdga o'zingiz nomingizdan keyin chiqarib berasiz. Mana do'stlar, bu Cobalt avtomashinasini akani o'zining nomidan keyin chiqarib beradi. Faqat naqdga. Naqdga qancha aytyapsiz? 7,5 ming. Yana kelishiladigan joy bormi? Telefon raqamlari 97lik 248 55 65 raqamiga aloqa qilsa, xudo xolasa akamizni savdo qilaverasiz. Aka, omadingiz bersin, savdoingiz bersin. Xo'p, navbatdagi avtomashina Nexia 3 avtomashinasi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? O'zingiz yaxshimi? Aka, obzor qilsak bo'ladimi? Yil nechi? 19 kraska? Kraskasi toza. Do'stlar, o'zlaring ko'rib olaverasizlar. Xudo xolasa biz o'zimiz real narxlarda mashina hammasini yoritib boraveramiz. Baraka qilayotganda o'zlaringiz ustalaringni ko'rsatib baraka qilaverasizlar. Probeg qancha bo'lgan aka? 186. Qancha aytyapsiz? 6200 deyapman. 6200 kelishadigan joyi bor. 4 ta zimli baloni bor. Keyin variant qanaqa bo'ladi? Variant nomi boshqa bo'ladi.
Faqat nomiga o'tkazib oladi. O'zingiz nomingizdan gem bermaysizmi? Faqat o'zining nomiga o'tkazib oladi. Mana do'stlar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, necha propan benzin bu? Propan benzin ekan do'stlar. Telefon raqami aka. 91lik 500 50 87 raqamiga bemalol qo'shilsa, xudo xolasa akamizdan baraka qilaverasizlar. Xo'p do'stlar, navbatdagi avtomashinalardan bitta so'rab ketaveramiz. Nexia 3 kimdan ekan akalar? Nexia 3. Aka, obzor qilsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yili necha aka? Kraskasi qanaqa? 20 aka. Kraska yo'q, tetlov bor. Xo'p, do'stlar, Nexia 3 avtomashinasi 3-paketli metan gazi bor. 2020-yil. Oldi orqa butun, kraska toza. Ozgina petnolari bor do'stlar. Ko'rsatib olaverasizlar. Xudo xolasa akamiz kraskasi yo'q, javob deyapti. 4 ta yumshoq yangi balon taqilgan. Ko'ra olaverasizlar. Salon qismini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ha. Chexollar taqilmagan, poliklar taqilgan, magnitofonlar joyida. Do'stlar, ideal holatda, yaxshi holatda turibdi do'stlar. Balon nechtalik ekan? 90 talik. Balon 90 talik. Metan. 90 talik metandan jihozlangan. Qancha aytyapsiz? 7,5 kam bor. 7,5 kami bor, kelishadigan joyi bor. Variant qanaqa bo'ladi aka buni? O'zingiz nomingizdan keyin chiqarib berasizmi yo oldi sotib olamizmi yo o'zining nomiga o'tkazib olamizmi? O'zimning nomimni bu mijozga qaratib, bizga pul sanalsa bo'ldi. Shuni pul sanasa bo'ldi. Aka, xudo xolasa o'zing yo'nalishlaringda xudo xolasa baraka qilaver. Shunday. Farqi bor bizda. Shunday. Xudo xolasa akamizga bemalol qilsa, kelishilgan narxlarda yaxshi qilib bizni xudo xolasa podpischiklarimizdan kelsa yanada kelishib beradigan umidamiz do'stlar. Shunday. Aka, telefon raqamingizni aytib beting. 99lik 766 77 93 raqamiga bemalol chiqarsa, xudo xolasa akamiz bilan savdo qilaverasizlar. Aka, savdoingiz bersin. Shunday, bizning nomimizdan borsa, kanalimiz nomimizdan borsalar, yanada kelishadigan joyi bor. Aka, savdoingiz bersin, charchamang. Xo'p. Xo'p do'stlar, Lacetti 1.8 Guliston obzorda chiqadi aka. Mana. YouTube kanaliga Guliston obzor desangiz o'zi chiqadi aka. Xo'p do'stlar, navbatdagi avtomashina Lacetti 1.8 do'stlar. Ko'raverasizlar, 3-paketli metan gazi bor. Aka, mashina yili necha ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yili 2011 kraska? Yo'q, sizni olmayapman, atay olmayapman. Shunday. Yili 2011 kraska? Kraska bor aka. Kraska bor, ha? Butun bor. Lekin butun, oldi orqa butun samigalar. Do'stlar, balon qismiga keladigan bo'lsak, balonni 4 ta yangi yumshoq balon taqilgan. Salon qismiga keladigan bo'lsak, chexollar taqilgan, magnitofonlar joyida, evagor poliklar taqilgan. Ko'rib turibsizlar do'stlar. Mashina juda ideal holatda turibdi. Aka, qancha aytyapsiz mashinaga? 5000 kami bor. Ha, do'stlar, 5000 kami bor. Qayerda mashinasi? Jizzax. Necha kirib yurgan endi bu? 4,5. 4,5 kirib yurgan. Qancha ham yurganda endi. Buni variant qanday bo'ladi? Gen oldi sotdi, оформление qaysi? Gen chiqarib berasiz. Aka nomida gen chiqarib beradi, xudo xolasa bemalol bosaverasizlar do'stlar. Telefon raqamlar 33lik 265 89 89 telefoniga bemalol qilsa, xudo xolasa akamiz chiroyli narxda qilib beradi. Aka, salomat bo'ling, charchamang. Xo'p, salomat bo'ling. Tak, navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi, 4-paketli metan gaz bor, motor holati juda ideal holatda turibdi. ABS, konditsioner hammasi joyida do'stlar. Cobalt kimdan ekan? Cobalt. Mana do'stlar, ko'rishlari mumkin, obzorni qo'yib ketaveramiz. Quyoshdan zashtala qilingan, chexollar taqilgan, magnitofonlar joyida. Ma'lumot uchun olib ketdik do'stlar. Egasi yo'qligi uchun, xudo xolasa ma'lumot uchun qabul qilib qo'yaverasizlar. Xo'p, navbatdagi avtomashina Spark avtomashinasi, birlik motor do'stlar. 4-paketli metan gazi bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalar nomerlarini so'raymiz. Pastda nomerlarni qoldiramiz do'stlar. Mana do'stlar, so'rab o'tirmadik, akalar so'rab o'tirmadik. Spark 2012-yil 375 ming probeg, narxi $4,000 kami bor.
91lik 666 1155 raqamiga aloqa chiqsa, xudo xolasa akamiz bilan baraka qilaverasizlar. Kraska do'stlar, kraskasi tozaga o'xshayapti. O'zlaring ustalaringni ko'rsatib, bemalol baraka qilishlaring mumkin do'stlar. Bu narsaga e'tibor berib qo'ying. Mana 4-pakinli metan gazi bor do'stlar. Miyasiga keladigan bo'lsak, Stark Gofas 200 dan original miyalar bilan jihozlangan. Siznikimi? Bu ma'lumotlarni aytdim aka, xudo xolasa aloqa chiqishadi. Tak, navbatdagi avtomashina sizdanmi aka? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Tuzimisiz? Yili nechi? Yili 2010. Qayerda mashinasi? Sirdaryo Sayxunobod. Xo'p do'stlar, yili 2010-yil Sirdaryo Sayxunobodning mashinasi do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa obzorni qilamiz. Yo'qsa, akani pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holati o'rtacha holatda turibdi. 3-pakinli metan gazi bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, buni ko'raverasizlar. Balon qismiga keladigan bo'lsak, 4 ta yangi yumshoq balon taqilgan, chexollar taqilgan. Mikrofonlar joyida do'stlar. Poliklar taqilgan. Mikrofonlar joyida. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol akani pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqa chiqaverasiz. 65 talikmi aka? 65 talik balon bilan. Qancha aytyapsiz aka mashina? 2700 a? 2700 kelishadigan joyi bor. Mana do'stlar, 2700 kelishiladigan joyi bor. Xudo xolasa bizning kanalimizdan kelsa, yanada kelishtirib berasiz. Yana kelishiladigan joyi bor do'stlar. Bo'lmasa bir ikkalamiz bir savdolash bor aka. 2700 aytyapsiz. 2200. 2300. O'ylab ko'ramiz, 2300 ga. Xudo xolasa mana akani pastda nomerlarni qoldiramiz. Xudo xolasa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xolasa 2,5 mingga xudo xolasa baraka qo'rasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Pastda nomerlar qoldiramiz aka, nomer ayting. 91lik 503 0468 raqamiga aloqa chiqsa, xudo xolasa akamiz bilan baraka qilaverasizlar. Aka, charchamang, savdoingiz bo'lsin. Xo'p. Xo'p do'stlar, navbatdagi avtomashinalarni birma-bir hammasini obzorini qilib ketaveramiz. Cobalt kimdan akalar? Cobalt sizdanmi? Yili nechi? 2015. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi 2015-yil. 3-pakinli metan gaz bor, ABS, konditsioner, hammasi joyida do'stlar, ko'rib turibsizlar. Aka, mashinaga qancha aytyapsiz? 6,5 kelishiladigan joyi bor aka. Xo'p, do'stlar, mana 6,5 kelishiladigan joyi bor. Kraskasi qanaqa aka buni? Ha, do'stlar. Kraskasi yoq-bu-yoqlarda bor, do'stlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ko'raverasizlar mana. Mana mikrofonlar taqilgan. Chexollar taqilmagan do'stlar. Do'stlar, probegi 175 ming kilometr yurilgan ekan do'stlar. Ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Akamiz yaxshi narxda, chiroyli narxlarda qilib beradi degan umiddamiz. Aka, variant qanday bo'ladi aka buni? Varianti. O'zingiz nomingizdan keyin afardan hamma chiqaveradi. Xo'p, do'stlar, o'zlaringiz yo'nalishlaringiz bo'yicha, xohlagan yo'nalishingiz bo'yicha baraka qo'radi akalar. Telefon raqamlari aka? 90lik 311 4030 raqamiga aloqa chiqaverasizlar do'stlar. Xo'p do'stlar, bu YouTube'da ozgina shovqinroq boshqa mashinalarni obzorini qilib ketaveramiz. Xo'p do'stlar, navbatdagi avtomashina Nexus 3 avtomashinasi, 4-pakinli metan gazi bor. Aka, sizdanmi? Yili nechi? 2017 benzin salo avtomat korobka. Xo'p, aka o'zingiz shunday ma'lumotlarni aylanib o'tirmaysiz, ma'lumotlarni shunday aytib o'rasiz aka. 2017 benzin salo avtomat korobka Nexus 175 ming yurgan. Mashina ideal, bitta joychasi, bitma kraskachasi bor. Ichiga o'tmagan hammasi original o'ziniki. Narxi 6,5 ming so'rayapmiz aka. Kelishgan joyi bor. Kelishadigan joyi bor. Siz kanalingizda chiqsa kelishtirib beramiz. Xudo xolasa. Aka, qayerda mashinasi bu? Jizzaxda. Jizzax. Jizzax qayer? Jizzaxda o'zida, Toshkent. Ha, Jizzax, Toshkent ko'cha. Do'stlar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ideal holatda turgan yaxshi Nexus 3 ta mana akalarimiz so'ragan akalarimiz bor, kommentariyga yozgan akalarimiz bor. Bemalol ko'rasizlar, xudo xolasa akamiz pastda nomerlarni qoldiramiz. Baraka qilaverasizlar. Aka, buni variant qanaqa bo'ladi?
Buni faqat naqdga sotamiz. O'zingiz nomingizdan? Bizda variant berilmaydi. Endi o'zingiz nomingizdan keyin chiqarib berasizmi? Keyin beramiz, ha. Ha, o'zi nomidan keyin chiqarib beradi bo'lsa. Ko'rib turibsizlar, aka, nomerlarni ayting. 97lik 566 97lik 566 0000. Yana mashinangiz bormi aka? Xo'p, navbatdagi avtomashinangiz ipga so'ragan akalarimizga xudo xolasa ideal holatda turgan ipga aka ma'lumotlarni aytib o'tib ketaverasiz. 2010-yil Ha. avtomat korobka, do'stlar. lyuks variantda, propan gazlari bilan aka. Aha. Yurgani 340 ga boryapti. Endi aka, uzr gapingizni bo'ldim. Epika deganim, epika o'tgan safar menga bittasi telefon qildi. Aka dedi, epikalardan yo'qmi ekan? Epika agar tanish bo'ladigan bo'lsa, men sotib olaman degandi-da. Akaga men telefon qilib o'zim saqlanib qo'ygandim. Bemalol sizga telefon qilib xudo xolasa. Epikani muxlislari uchun mana. Shunday aka. Ideal holatda epika aka. Poliklar taqilgan. Motori moy yemaydi 1 gram. Aha. Motori korobkasi ideal. 4 ta balon yangi, propan gazli aka. Buni qancha aytyapsiz? Qanaqa variantda berasiz buni? Aka buni naqdga sotamiz. Aha. Naqdga 6000 so'rayapsiz. Kanalingizdan telefon qilganlar mijozlaringiz uchun kelishtirib beramiz. Kelishadigan joyi bor. Xudo xohlasa. Shunday. Keyin bu variant qanaqa bo'ladi? Buni varianti yo'q aka, bu faqat naqd. Faqat naqdga-ya. Ha, do'stlar, faqat Geni bor, naqdga. 1 yillik gen beramiz. Xohlasa fond qilsa, xohlasa 1 yil ichida gen. Keyin aka yana bitta savolda. Misol uchun hozir qancha dedingiz narxini? $6000. $6000 deydigan bo'lsa, podpischiklarimiz $5000 bor deylik. Qolgan mingini 2 oy, 1 oy, 2 oy, 3 oyga kutib turadigan joyi bormi? Bo'ladi. Bunaqa variantlar bo'lsa. Ha, do'stlar, agar pulingiz yetmay qoladigan bo'lsa, 1 oy, 2 oy, 3 oygacha aka kutib turadi. Faqat ana yo'q, ha, bo'l deyish yo'q, chash yo'q, ha. Ha, do'stlar. O'zimiz kelishilgan muddatda kelib расчет qilib ketsa bo'ldi. Shunday aka. Yana mashinangiz bormi aka? Yo'q. 91lik. Ha, nomerlaringizni aytib keting. 91lik 944 72 27. 27 raqamiga bemalol orqasiga xudo xolasa akamiz chiroyli narxlarda, kelishgan narxlarda qilib beradi. Aka, ishingizga omad, charchamang. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p, do'stlar, navbatdagi avtomashinani xudo xolasa birma-bir hammasini yoritib borishga harakat qilamiz. Do'stlar, bemalol kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, layklarni, podpiskalarni ayamagan holda podeshka qilib turishlaringizni so'raymiz do'stlar. Xo'p, navbatdagi avtomashina Cobalt avtomashinasi. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Cobalt sizlardami aka? Shuni obzorni qilib boraydi aka. Agar iloji bo'lsa. Tak, yili 2022-yil. Probeg 121 ming. Xo'p, do'stlar, 2022-yil probegi 120 ming probeg yurgan do'stlar. Motor holatiga keladigan bo'lsak, 4-paketli metan gaz bor. O'zim endi gaz sohasida ishlayman-da, gaz stanovka qilaman. Endi jihozlarni ham bir tushuntirib o'tib ketaman. X original reduktorlar bilan jihozlangan do'stlar, real italyanskiy original farsungalar bilan jihozlangan. Ha, shunday. Basiko 24/4 blok upravleniyasi bilan jihozlangan. Do'stlar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rdirsizlar. Bu aka dehqonchilik-a bu? Yo'q, tirikchilik aka. Tirikchilikmi? Ha, do'stlar. Dehqonchi tirikchilik. Ha, dehqonchilik, tirikchilik ikki tomondan bosaveradi. Ha, do'stlar, salon qismini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bozor narx chiqarmadimi aka? 8700 pul aka kecha. Ha, kecha, bugun hali chiqargan yo'q-a? Shunday. Do'stlar, poliklar taqilgan, buni ko'rishlaringiz mumkin. Monitorlari bilan o'ziga yarasha mehr berib qo'yibdi do'stlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bosib oladigan joyi 8700 qilgan kecha bozorda do'stlar. Mana do'stlar, 90 talik metan gaz baloni bilan. Buni variant qanday bo'ladi aka? Hozir. Variant qanday bo'ladi? Faqat naqdga, ya. Telefon raqamlar. 91lik 622 99 00. Manga aka. Xo'p, do'stlar, bemalol shu raqamlarga aloqa chiqasizlar, savdo qilaverasizlar do'stlar. Aka, savdoyingiz bersa charchamanglar. Xo'p. Xo'p, do'stlar, sizlardan bitta iltimos bo'ladi, bitta like, podpiska bosgan holda kuzating. Sizlarning podeshkalaring shu bo'ladi. Xudo xolasa, keyingi bozorlarda, mol bozorlarda, moshin bozorlarda manfaatli, kerakli videolar chiqaramiz. Sizlar bitta like bo'ldi, boshqa hech narsa emas. Like ekraningiz chap tomonida turibdi do'stlar. Xudo xolasa, biz bu moshin bozordan videomizni yakunlaymiz. Sababi biz o'z ish joyimizga borishimiz kerak do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa, ertaga o'zimiz Mirzobod mol bozoriga boramiz. Dushanba kuni Qo'rg'ontepa
Sirdaryo viloyati Sardoba tumani Qo'rg'ontepa 1-safxoz mol bozoriga boramiz do'stlar. Ma'lumot uchun. Charchamanglar.